Buxoroda 44 yoshli erkak jigar sirrozi tashxisi bilan keldi va unga ilk marotaba jigar ko'chirib o'tkazish operatsiyasi muvaffaqiyatli tarzda amalga oshirildi. Aytish kerak, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialida muhim voqea qayd etildi. Ya'ni jigar transplantatsiyasi bo'yicha ilk marotaba murakkab operatsiya amalga oshirildi. Albatta bu yaqin qarindoshlar o'rtasida bajarilgan jigar transplantatsiya amaliyoti Buxoro viloyati uchun ilk marotaba o'tkazilyapti. Bunda 44 yoshli bemorda jigar sirrozi diagnozi tashxis qo'yilgan. Unga yaqin qarindoshlaridan ayoli jigarni bir bo'lagini berdi. Buxoro farzandi tib ilmining sultoni Ibn Sino yurtidamiz. Avvalo bu yerdagi keng sharoitlar haqida alohida e'tirof etmoqchiman. Chunki bu yerda dunyoning yetakchi mamlakatlarining tibbiyot muassasalarida mavjud imkoniyatlar yaratilgan. Tibbiyot uskunalari yetarli. Shu boisdan ham jigar ko'chirib o'tkazish amaliyoti qiyin kechmadi. Qolaversa, bunda o'zbekistonlik hamkasblarimning ham boy bilimi menga asqotdi. 10 soat davom etgan operatsiya jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi va hozir biz bemorlarning oldimiz, ularning ahvoli bilan qiziqib ko'ramiz. Xo'sh, donor bo'lib o'zining jigarining yarmini turmush o'rtog'iga bergan ayolning ahvoli bugun qanday? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshi, rahmat. Farzandlaringizni otasi biladi, yaxshi ko'rmaysiz, yaxshi ko'raman. Amaliyot amalga oshirilmasa bo'lmas ekan, shu qarorga keldim va turmush o'rtog'imga donor sifatida jigarimning bir parchasini berdim. Ahvolim operatsiyadan avvali yuzim yomon siqiladi, operatsiyadan keyin mana yaxshi his qilyapman. Ahvolim yaxshi. 17-yilda aniqlangan, o'shandan buyon bezovta qilib keladi. O'sha jigardan berib, hozirda men yaxshi. Kattakon rahmat aytaman. Hozirgi kunda bemorlarning ahvoli yaxshi va ular butkul sog'ayib ketgunga qadar shifokorlarning doimiy nazoratida bo'lishadi.